Yaxshi kelyapsizmi? Kayfiyatingiz yo'qmi? So'rama mashhur. Men bu gaplarga ishonmayman. Bu hammasi yolg'on, yolg'on. Nimaga ishonmaysiz? Tinchlikmi? Gapiring endi oxirigacha. Kimdir dadamga qo'ng'iroq qilib, Mashhura Halil bilan don olishib yuribdi deganmish. Demak, otangiz bu yog'iga tuhmatga o'tibdilar-da. Mashhur. Shuncha gap eshitib, indamay o'tiraverdingizmi? Qo'li qo'shlar eshitadi, mashhur. Eshitdi. Jonim, menga qara. Hoziroq oldiga boramiz. Yo'q, men ishonmayman bu gaplarga, ishonmayman. Tinchlan. O'zingni bos. Aytyapman-ku, o'zingni bos. Jim. Bo'lmayman. Tinchlan. Nimaga bunaqa xo'rlashyapsiz? Men ishonmayman dedim-ku bu gaplarga. Yaxshi o'yin bo'ldi. Bechora Halil. Shunaqa bo'lishini xohlagandim. Halil xonavayron bo'ldi. Ha. Mashhura. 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 Salom Mashhuraxon. Yaxshimisiz? Sizga bir iltimosim bor edi. Iltimos? Ha. Agar qo'limdan kelsa bajaraman. Qo'limdan kelmasa keladi. Xo'jayinimga 2 xat yozib bersangiz. Ha? Nima deb yozay? Oilangiz borligini, uni sizdan umid qilishini, foydasi yo'qligini, yana bir ikkita qo'polroq so'zlar ishlatsangiz yaxshi bo'lardi. Bu xat kimga kerak? Menga. Sabab? Mashhuraxon, safarimiz qaridi. Ammo xo'jayin sizdan ko'ngil uzib ketolmayapti. Men Odilbek bilan uchrashishim kerak. Buni iloji yo'q. Yozasizmi? Yo'qmi? Yo'q. Yozmayman. Nachora. Zorimiz bor-u, zo'rimiz yo'q, Mashhuraxon. Yaxshi qoling, Akmal. Xayr.
Mana buni xo'jayingizga berib qo'ying. Voy, to'xtang. To'xtang. Menga qarang, to'xtang. To'xtasangiz-chi? Assalomu alaykum Laziz aka. Mumkinmi? Keling. Sizga mana buni qoldirib ketishdi. Kimdanligi yozilmagan-ku. Kim olib keldi? Bilmadim. Qora ko'zoynak taqqan yigit tashlab ketdi. Bo'pti, ishingizga boravering. Hozir. Bu men-ku. Ana u kim? Kim? Kim hazillashdi? Nima qilyapman? Haligi Hozir. Alo, eshitaman. Kasetani ko'rdingmi? Bu kim? Kim u? Men bilan hazillashyapsizlarmi? Mendan nima istaysizlar o'zi? Ha? Narkotik saqlashga yaxshi joy topsin. Itning bo'yinbog'idan narkotik qidirish hech kimning xayoliga kelmaydi. Nima? Sekiro. Hey, Miromza. Nima bola bu ekan? Mashhur. Hujjatlarim qolib ketibdi. Nimaga? Xayrimiz. Nima bo'lgan? O'zi-ya, yo ukasi. Dek, qayerdasan? Dek itdan tarqagan. Dek buyoqqa, ma, kela qolsang-chi. Ke, dek, bo'la qol. Qani, ko'raylik-chi. Xo'sh. Iting tirik ekanmi? Tirik. Kimsan? Gapir. Ablah gapir kimligingni. O'zingni bos, asabiylashma. Agar men asabiylashsam, uyingni militsiya bosib, yashirgan joyingdan narkotik topadi. Kimsiz? Mendan nima istaysiz? Diqqat bilan quloq sol.
Nima pishiryapsan, qizim? To'rt oyijon. To'rt? Bayrammi bugun? Bugun Abdulla akamni tug'ilgan kunlari. Ha onasi, nima gap? Tinchlikmi? Assalomu alaykum. Keldingizmi dadasi? Alaykum assalom. Oyijamolingiz o'zgarib qolgan. Nima bo'pti Oyshamolga? To'rt pishiryapti. Pishirsa pishiraversin, ko'ngli istagan narsani yesin. Mayli-ku-ya. Bugun bayrammi desam, Abdulla akamni tug'ilgan kunlari deydi. Voy! Abdullaning tug'ilgan kuni esimdan chiqqanini qara-ya. Oppa qizim-ey. Mayli. Voy. Bu nima o'tirish aka? Qayerlarda sang'ib yuribsan? Aylangani chiquvdim. Halil bilan aylandingmi? Nima? Halil bilanmi deng deyapman. Og'zingizga qarab gapiring. Xudo. Bugun Abdullani tug'ilgan kuni ekanligini unutganimni qarang, xo'jayin. Yaxshiyam Oijamol esga soldi-ya. Oijamol kelib ketdimi? Kelganini ham, ketganini ham ko'rganim yo'q. Lekin surat yonida turgan sovg'ani ko'rdim. Umringiz uzoq bo'lsin, xo'jayin. Xudo bergan umrni yaxshi o'tkazing. Tabriklayman. Rahmat. Rahmat. Xo'sh. Nishonlaymizmi? Albatta. Siz o'tirib turing. Men hozir choy bilan likopchalar olib kelaman. Yaxshi. Ha. Taqdirning tasodiflari ko'p. Meni hayotim rossiyalik bir ayol qo'lida bo'lishi 10 uxlab bir tushimga kirmagan. Agar o'sha paytda Feya, ya'ni Feruza bo'lmaganda kim biladi, holimni kechardi. O'lardim, ketardim. Nom nishonsiz, baliqlarga yem bo'lib. Feya, chindan ham farishta. Mening xaloskor farishtam. Uni oldida umr bo'yi qarzdorman. Nasib bo'lsa, albatta xabar olib kelaman. Ishqilib, baxtini bersin. Nimalar qilib yurgan ekan-a u? Фея, родная, ты знаешь, как я отношусь к тебе. Я хочу видеть тебя счастливой. Нельзя. Послушай, нельзя жить одними воспоминаниями. Если ты дашь мне шанс, то я... Послушай, я постараюсь, я сделаю все, чтобы ты была счастливой. Потому что... Перестань. Умоляю тебя. Нет.
Нет, на этот раз я скажу все до конца. Я люблю тебя. Люблю и... Хочу только одного. Дай мне надежду. Пожалуйста, фея. Я буду ждать столько, сколько надо. Время покажет, Сергей. Счастливо. Hozir. eshitaman. Laz Azizovich. Assalomu alaykum, Abror Rahimovich. Kabinetga kaseta tashlab ketishdi. Kasetaga nima yozilganini bilsangiz kerak, albatta. Abror Rahimovich, kimdir menga dushmanlik qilib... Bunchalikka borasiz deb sira ham o'ylamagandim. Tadbirkorlar uyushmasiga sizdek odam rahbar bo'lsa, uyushmani ahvoli ne kechadi? Agaxon, axir tushuning. Bas. Otangizni hurmat qilaman. Aks holda kasetani tegishli joyga topshirgan bo'lardim.
Sobit Ahrorov. Lazini tog'ochasi ekan. Viloyat san epidem stansiyasi boshqarmasini mas'ul xodimi. Telefon raqamini aniqladim. Tushunarli. Otanazar akadan xabar bormi? Tushga yaqin tayyor bo'lar ekan. Tandirni buzib tashlayman deyapti. Vijdoniy yo'l qo'ymayapti bechorani. Yaxshiyam hayotda Otanazar akaga o'xshagan odamlar bor. Ha. Bo'lmasa, bu dunyo ostin-ustun bo'lib ketardi. Bo'pti, ko'rishamiz. Ehtiyot bo'ling. Bo'pti. Mumkinmi, Azizbek? Keling aziz mehmon. Xizr yo'qlasam ham bo'lar ekan. Hozirgina sizni o'ylab turdim. Qandaysiz, Odilbek? Yaxshi yuribsizmi? Qani, ko'rgutingchi. Kelganingiz yaxshi bo'ldi. Yaxshimisiz? Tuzukmisiz? Ha, Odilbek, yomon emas. Shu dushmanlarimning dushmanliklari qurboni bo'lib o'tiribman. Tavba deng. Dushmanniyam, do'stniyam dushmanligidan Allohni o'zi asrasin. Asramadida. Mabodo o'sha kuni restorandan chiqayotib, meni yonimga kim kelib o'tirganini ko'rmadingizmi? E'tibor bermabman. Tinchlikmi o'zi? Tinchlik emas-da. Aslida hamma ko'rguliklarim o'sha kundan boshlandi. Kimdir mastligimdan foydalanib, yo'lini qilib meni restorandan olib chiqib ketibdi. Qolganini gapirishga ham til ojiz. Men o'sha kuni uyga borganimdan keyin haydovchimni restoranga yubordim. Sizni uyingizga olib borib qo'ysin deb. U borgan. Siz halal bilan chiqib, mashinaga o'tirib ketgan ekansiz. U buni eshitib, xotirjam bo'lib, uyga qaytib bergan. Halal bilan? Ha. Halal. Mayli, endi ruxsat berasiz. Odilbek, hali o'tirsak bo'lardi. O'sha kungi mehmondorchilik uchun minnatdorchilik bildirgan ekan. Yo'q, u kungi mehmondorchilik ko'ngildagiday bo'lmadi. Uni hali davomi bor. Uyga o'ting. Xo'pmi? Rahmat. Siz uchun eshigimiz hamisha ochiq, Odilbek. Halal. Halal? Iflos. Nima? Jining qo'zib qoldimi, Laziz? Zaiddan tarqagan. Meni chilparchin qildin deb o'ylaganmiding, ha? Nimalarni valdirayapsan? O'ch olaman bola. Shunday o'ch olamanki, onangdan tug'ilganingga pushaymon bo'lasan. Bilib qo'y, pushaymon bo'lasan. Sen o'zingni-chi doktorga ko'rsatib olgin, tushundingmi? Ishlashni bilmaysiz, Sapayoz aka. O'yinni ham siz rasvo qildingiz. Ishi bo'lsa, umuman eplolmayapsiz. Nima Haliljon? Yutqizgan pulingiz alamini mendan olmoqchimisiz? Nima? O'zingiz arovinolarni keltirib, mendan bekitib sotayotganingizni bilmaydi deb o'ylaysizmi? Tuhmat qilmang Haliljon, tuhmat qilmang. Tuhmat? Tuhmat bu. O'g'ri bo'l, g'ar bo'l, lekin insofli bo'l. Shuni bilib qo'ying. Agar o'zim ushlab olsam, yomon xafalashib qolamiz, Sapayoz aka.
O'zingni xafa qilib qo'yaman men seni. Meni hali bilmas ekansan halal. Kim bor? Uyda bironta odam bormi? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Nigora Ahmedova siz bo'lasizmi? Ha, men. Tinchlikmi o'zi? Ha, tinchlik. Odil qimmat qog'oz va hujjatlarni yetkazish firmasidanman. Marhamat. Bular bilan tanishib chiqsangiz. Bu eringiz, ya'ni sobiq eringizni uyni Murodjonni nomiga o'tkazgani haqidagi hujjati. Ha. Tanishib chiqib, keyin mana ularni ham sanab olsangiz. Hech narsaga tushunmayman. Tez orada hamma savollaringizga javob topasiz, Nigoraxon. Ha, tanishib chiqqan bo'lsangiz, mana bu yeriga iltimos qo'l qo'yib yuborsangiz. Mana bu yeriga. Marhamat. Oyi, kimniki bu? Keyin hammasini tushuntirib beraman. Mana, marhamat. Mayli. Endi men boray. Yaxshi qolinglar. Ha, aytgancha. Ismim Akmalbek, Nigoraxon. Laziz. Shunday ayolni xor qilding-a. Shu yer qulay joy. Ha. O'tiringlar. Kelinglar yigitlar, nima yeysizlar? Yaxshi qiz, bizga choy bilan ikkitadan somsa keltiring. Xo'p, qanaqa choy bo'lsin? Ko'k choy bo'la qolsin. Hozir. Ko'la ham e'tiborsiz bo'lardi. Shoshma Alisher, hali ulgurasan. Ko'rinishidan yomon joyga o'xshamaydi. Ha. Marhamat. Rahmat. Boshqa hech narsa kerak emasmi? Hozircha kerak emas. Osh bo'lsin. Endi dadamizni gapi gap. Xafa bo'lmaysiz Mohira opa. Shunaqa bo'lib qoldi. Xijolat bo'lmang Oynisaxon. Buni taqdir deydilar. Har kimni peshonasiga yozilgani bo'ladi. Qizingiz yoshi o'tib qolmasin deyman-de. Sog' bo'ling, mayli. Yana o'ylashib ko'ringlar. Xo'p, mayli. Xo'p, xayr. Bekorga yo'q dediz dadasi. Ha, o'ylab ko'ramiz desangiz bo'lardi-yu. Birovni bekorga umidvor qilishning nima foydasi bor? Shunaqa deysiz-u? Har kim peshonasiga yozilganini ko'radi, Oynisa. Voy tavba, siz ham xuddi shu gapni aytdingiz-a? Hech narsaga tushuna olmay qoldim.
Heyo, beyo, o'zingizdan o'zingiz kulasiz. Qanani ofitsiantga? Bu yoqqa qarang. Xo'sh yigitlar, biror nima kerakmi? Singlim, buni hidini qarang. Bunisi ham shu ahvol mana. Ha, Yeb bo'ladi masalliqdan tayyorlangan bu. Ha, yo'q-e. Hoy, Sapoyoz aka. Ketyapman. Somsani yeb bo'lmaydi. Oshqozonni o'ldiradi-yu. Qanaqa somsa bu? Mana bularga qarab oling. Yaxshimisizlar? Xo'sh, xizmat. Yeb ko'ring somsangiz, aka. Nima? Urinib qolgan go'shtdan somsa tayyorlagan ko'rinadi. Yo'q, nimalar deyapsizlar, ukalar? Biz har kuni yangi go'sht ishlatamiz. Mana o'zingiz ko'ring, o'zingiz. To'g'ri. Mana ko'ring, aka, nima? Siz aldab turib. Qalay? Ozgina hidi bor, lekin ja uncha emas. Unchalik emas deng. Kishini o'ldiradigan darajada emasdir-u, lekin kasal qilish uchun juda yetarli. Yo'q, Shunaqa go'shtdan ham somsa tayyorlaydimi? Hoy, yo'q, sal o'ylab gapiring. Qanaqasiga? Yaxshi go'sht bu. Hayolingiz parishon, Oyijon, tinchlikmi? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Shu desangiz kecha men Abdulla akamni tushimda ko'ribman. Qanaqa tush ekan? Tushimda menga nimadir demoqchi bo'lar ekanlar-u, hech aytolmasmishlar. Keyin yonlariga yaqinroq bordim. Ular meni qo'llarimni qo'llariga oldilar-da, endi gapirmoqchi bo'lib turganlarida uyg'onib ketibman. Dunyoda bo'layotgan ishlardan sizni boxabar qilmoqchi bo'ldimikan, rahmatli? Yo'q-e, men Abdulla akam o'lganlarga ishonmayman. Abdulla akam o'lmaganlar. Uyga ketyapsizmi? Anglab bo'lmas jumboqlaring ko'p, sinovlarga to'la dunyosin, boshginamga savdolar solib, tomoshabin bo'lgan dunyosin, bo'lgan dunyosin. Sirdoshlarim, ishonganlarim, xiyonatim bilgan dunyosin. Muhabbatim osmoni bir kun qular bo'lsa kulgan dunyosin. Muhabbatim osmoni bir kun qular bo'lsa kulgan dunyosin. Ajib dunyo, sirli dunyosan, sinovlari turli dunyosan. Armonni ham umidni ham sen doim birga ko'rgan dunyosan, ko'rgan dunyosan. Og'ir kunda olib olmadim, qaytarganing aslo bilmadim. Borim berib ozni olganim, hisobini qilgan dunyosin, qilgan dunyosin. Qayg'uni ham, quvonchni ham sen bir eshikdan kutgan dunyosan. Oqni qora barini sen o'z o'rnida bilgan dunyosan. Oqni qora barini sen o'z o'rnida
ajib dunyo, sirli dunyosan, sinovlari turli dunyosan, armonni ham umidni ham sen